Yo, assalomu alaykum, hurmatli mana guruhdoshlarimiz. Hop, mana shu Dostonjon uz kanalida tomosha qilib turgan tomoshabinlarimiz uchun mana bugun 3-dekabr bolgarlarimiz qizarishni boshlagan. Mana shular bolgarlarimiz mana qizargan. Mana hozir uzilyapti. Xohlasa mana shuni tam teplitsalarimiz mana bunday qilib taralgan. Hosili bor. Mana ikkinchi uzish. Bunlarimizni, bolgarsklarimizni uchinchisi. Uzilish oyog'i. Kimga kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. Manzil To'raqo'rg'on tumani Baxt qishlog'ida. Kimga yoqqan bo'lsa, like, подписчик, hammalaringga katta rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin.